Ha, ye mana, ye, ye. Ye. Ey, jiq yoqma, gilam go'yga otmasin juma. Kesh karantin turgan bir nima. Uyimiz, uyimiz deb bekam ish topilgansan sanma. Ey, jiq yoqmay suyun choshqin. Mehmon keldi, pokizlab ay qo'ymaymiz mehmon oldiga. Samaymizmi? A mehmon bor, bizni uyga kelam deyman, boshqa yerda uy yo'qdek. U bu qizni haqqa bu ma, tez uy xusimam dedim buni kunda. Ey, mehmon kelmaydigan qo'shisna, qaqshimay. Maning o'xshash kaltamlar kesib ketganlar bo'lsanglar, maxsus yetak molim bor, siz maslahat bergan. Undor nomeri 189 99 25 04 20. Bu Hey! Meki baqa! Ey, bishmishim suv potirot bermasniki be kepaqa. Meka, meka, meka! Ha, nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Ha, nima bo'ldi? Nima bo'lishyapti? Nim bo'ldaysna, rasmning yuzini ko'zmazing tiqib otmamasniki juma. Shu! Ey, naytim tayinlar yo'q gajimi. Nemishkin deb men kichik ishlarga adam chaqirib, to'xoy yigilmanganman. Sen yog'iz olmoqchiman to'xo yigili. Ha? Barma. O. Chiqa, Aysha. Elohim kiyizin sen yotib tura. Ulan qizing mi bular? Ha bu. Voy, yamayman, o'zing ishtamsan, va, va. Momi yalamayman to'xoyni.